Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Tillo Nabiyev YouTube kanali. Bugun ham sizlarning e'tiboringizga o'z sarmoya talab etadigan yangicha biznes turini havola etamiz. Keling, biznes nima haqida ekanligini qisqa qilib bilim yetgancha sizlarga tushuntirib bersam dastavval. Demak, agar siz biznes deb o'ylayotgan ish faoliyati sizning to'liq vaqtingizni olib qo'yayotgan bo'lsa, bu biznes emas. Bu sizning ishingiz bo'ladi. Biznes esa bundan farqli o'laroq sizning ishingizga ko'p xalaqit bermaydigan mablag' kelib turuvchi faoliyat turidir. Tushuntirdim degan umiddaman. Va ushbu videoda ham sizning o'zingizni asosiy ishingizga xalaqit bermaydigan qo'shimcha mablag' keltiruvchi biznes turi haqida gaplashib o'tamiz. Zoom Marketplace haqida. Assalomu alaykum. Chala qolgan videomizni davom ettirishni boshladim. Zoom Marketplace. Ushbu Marketplace'ga boshqa onlayn do'konlarni ham misol qilib keltiraman. AliExpress, Alibaba, Taobao, Jom hamda Amazon. Bulardan bittasini bo'lsa ham siz eshitgansiz, balki xarid ham qilib ko'rgandirsiz. Zoom Marketplace ham xuddi shunday onlayn bozor. Va ushbu bozor hozirgi vaqtda O'zbekistondagi birinchi raqamli bozorlardan biridir. Hamda eng ko'p sotib oluvchilar ham, sotuvchilar ham mana shu bozorda jamlandi. U davom etib kelmoqda. 450 dollarga yetmagan xarajat qilib ushbu bozorda sotuvchilikni amalga oshirish mumkin. Bugun mana shu haqida gaplashib o'tamiz. Video davomida Zoom'ning boshqa onlayn bozorlardan farqi, qulayliklari haqida ham so'zlar boradi. Videoni o'tkazib yubormasdan boshidan oxirigacha tomosha qilishingizni maslahat beraman. Aynan mana shu Zoom'dan ro'yxatdan o'tish uchun yakka tartibdagi tadbirkorlik faoliyatini boshlash kerak ekan. Ushbu amaliyotni bajarish uchun nimalar kerakligini, qanday hujjatlar hamda qancha sarmoya talab etilishini ham men kecha kuni 5-aprel sanasida yagona darchaga davlat xizmatlari markaziga borib, barchasini surishtirib bilib keldim va ushbu ma'lumotlarni sizlar bilan ham baham ko'raman. Xarajatlarni hisoblashdan avval Zoom'ning qulayliklari haqida so'z yuritsam, Ozon, Buildbrass kabi boshqa Rossiya davlatidagi onlayn bozorlardan xabaringiz bor. Masalan, ularda sizning tovaringiz mijozga yoqmasdan orqaga qaytib keladigan bo'lsa, siz jarima hisobida qanchadir foiz haq to'lashingiz kerak bo'ladi. Zoom'da esa bu narsa mavjud emas. Agar men mijoz bo'lib sizning Zoom'dagi tovaringizni xarid qilsam, lekin u menga yoqmasa, orqaga qaytarib yuborsam, Zoom'ning xodimlari mahsulotni tekshiradi, agar u soz holatda bo'lsa, qaytadan shtrif kodni yopishtirib, sotuv yo'q qo'yib yuborishadi. Qachonki haqiqatdan ham siz yuborgan mahsulotingiz brak chiqadigan bo'lsa, nosoz bo'lsa, keyin uni o'zingizga vazvarat qilishadi, qaytarib yuborishadi, lekin hech qanday jarimalarsiz amalga oshiriladi ushbu amaliyot. Hamda Zoom'ning yana bir plus tomonlari, siz hech qaysi do'konni, hech qanday skladni arendaga olishingiz shart emas. Tovarlaringizni xarid qilganingizdan so'ng Zoom'ning skladiga olib borib berasiz, shtrix kodlarini yopishtirib, upakovka qilib, u yerda har qancha vaqt turishi mumkin. Sizning tovaringizni saqlab berishgan uchun sizdan haq so'rashmaydi. Barchasi ular o'zlari qo'ygan foizni ichida. Foizlar ham hamma mahsulotga har xil qilib belgilangan ekan. Masalan, 50 ming so'mgacha bo'lgan mahsulotlarga foiz 20% ni tashkil etar ekan. Bu narsa ham bir xil 20% emas, tovarning turiga, narxiga qarab foiz qo'yilar ekan. Masalan, 20% bo'lganda ham 6 ming so'mlik tovar sotsangiz, sizning foydangiz 5 ming so'm bo'ladi hamda 1000 so'mni Zoom o'zining foizi sifatida ushlab qoladi. Demak, xarajatlardan boshlashdan oldin yana bir ma'lumot. Siz tovarlarni xarid qilasiz, qadoqlaysiz, shtrix kodlarini yopishtirasiz hamda Zoom'ning skladiga olib borib berasiz. Keyin esa Zoom'ga uni chiroyli qilib rasmga olgan holda chop etsangiz bo'ldi. Ma'lumotlarni yozib, to'liq shaklda tafsilotlarini yozib, tovar haqidagi ma'lumotlarni aytibman albatta, yetkazib berasiz va sotuvingiz boshlanadi. Endi esa Zoom'dan ro'yxatdan o'tish uchun nimalar kerakligini gaplashib o'tamiz. Albatta, birinchi o'rinda yakka tartibdagi tadbirkorlik faoliyatini boshlash kerak. MCJ ham bo'laveradi, lekin boshlanishiga yakka tartibdagi tadbirkorlik faoliyatini yuritishni tavsiya beraman. Yakka tartibdagi tadbirkorlik so'zi juda ham uzun bo'lganligi sababli bundan buyog'iga YTT deb yuritamiz. Demak, YTTni davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun bizga davlat boji 321 ming so'mni tashkil etadi. Hamda Zoom'dan ro'yxatdan o'tishga bizga elektron imzo ham kerak bo'ladi. 50 ming so'mga fleshka olamiz, yana davlatlar xizmatiga tashrif buyuramiz. U yerda 21 ming so'mga elektron imzoni olib berishadi.
Keyingi xarajatimiz bu notebook. Notebook kerak bo'ladi, chunki telefonda ishlash juda ham noqulay va sizning vaqtingizni ko'p olib qo'yadi. Notebookga 1,5 million so'm byudjet ajratamiz. X-printer. X-printer nimaga kerak bo'ladi? X-printer sizlarga shtrix kodlarni, kleyli shtrix kodlarni chop etib tovarlaringizga yopishtirishingiz uchun kerak. Agar sizda avvaldan printer bor bo'lsa, oddiy printer. Oddiy printerda ham amalga oshirishingiz mumkin. Faqatgina har bitta chop etilgan shtrix kodi bitta bo'lmaydi-da, A4 formatlisida butun chiqadi. Siz uni o'zingiz qirqib olib, har bittasini yopishtirib chiqishingiz kerak. X-printer esa 800 ming so'mni tashkil etadi. Keyingi xarajatimiz esa tovarga ko'p xarajat qilmaymiz boshlanishiga. 2 million so'mlik tovar olamiz. U tovar nima bo'lishi mumkin? Har xil mayda arzon kiyimlar bo'lishi mumkin. Kepka yoki oyoq kiyim, fonaksyorlari, korpus, zaryadnik. Uzunga tajriba buyursangiz, qaysi tovarlar yaxshi sotilayotganini reytinglardan bilib olishingiz mumkin. Sizlar ham ana shuni qaytarsangiz, sizga hech kim to'sqinlik qilmaydi. Keyin qadoq. Qadoqlariga 100 ming so'm, 2 million so'mga xarid qilgan tovarlarimizni salofanga o'rash, shtrix kodlari, shular bilan 100 ming so'm xarajat ajratdik. Va boshdan boshlab sanaydigan bo'lsam, YTT uchun 321 ming so'm, elektron imzo uchun 71 ming so'm, noutbuk uchun 1,5 million so'm, X-printer uchun 800 ming so'm, tovarga 2 million, qadoq uchun 100 ming so'm. Bularning barchasi 4 million 792 ming so'mni tashkil etdi va ushbu ko'rsatkich dollarga hisoblaganimizda 6 aprel 2023 yil sanasida 421 dollarni tashkil etdi. Bu juda ham yaxshi summa menimcha. Butun boshli savdoni boshlab olishga bu ko'p pul emas. Agar siz ushbu faoliyatni boshqa bir bozorda yoki magazin arendaga olib ishlaydigan bo'lsangiz, anchagina katta summaga tushasiz va joy uchun ham arenda to'laysiz. Soliq ham birinchi oydanoq yugurib keladi. Shunday noqulayliklarni o'z ichiga oladi. 421 dollar bilan uzumda savdo qilishni ko'rib chiqdik ushbu videoda. Keyingi videolarimizda ham mana shu mavzuni davom ettirishimizni xohlasangiz, Uzum Marketplace'da savdo qilishni kommentariylarda yozib qoldiring. Hozirgi vaqtda O'zbekzabon YouTube'da ushbu ma'lumotlar kam ekan. O'zim ham bir nechtasini ko'rdim. To'liq ma'lumot berilmaganlari ham bor, yaxshi ma'lumot berilganlari ham bor, lekin qisman u ham. Shu mavzuni davom etishni xohlasangiz, kommentariyda yozib qoldirsangiz, yana ham aniqroq ma'lumotlar bilan videolarni e'tiboringizga havola etishda davom etaman. Sizlar bilan Tilonnabek YouTube kanali bo'ldi. Keyingi videogacha o'zingizni asrang, sog'-salomat yuring. Ramazon oylari muborak bo'lsin. Qilayotgan ibodatingizni Alloh dargohida qabul qilsin. Xayr, salomat bo'ling.